Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bek Buxoro kanali obunachilari, sizlar bilan Bek Buxoro kanali admini men O'tkirbek aziz obunachilari. Bugungi videorolimiz bo'ladi. Buxoro avtomobil bozoridan Cobalt'lar narxlari bo'ladi. Mana bozorimiz gavjum. Hozir mana bu yon chetda turgan Cobalt'dan boshladik. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi 23 may 2021 yil. Musofir yurtlardan yurib bizni ko'rayotgan yurtdoshlarimiz oltin boshlari zamon bo'lsin. Ota-ona oila bag'riga sog'-salomat kelishlik hammalaringizga nasib bir o'zi aylasin. Videolarimizga yoqsa like bo'lsa sizlar mehnatimizni qadrlash uchun podchasa tugmasini bosishni unutmaslar. Ilk avtomashinamiz oq rangdagi Cobalt avtomashinamiz. Konditsionerimiz bor ekan, ABS'imiz bor mana. Motor holatlarimiz ham ajoyib. Avtomashina 2021 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt. Rezinalarimiz yangi. Pozitsiyasi 2 to. Pozitsiya 2. Eshiklar knopka. Chol kigizilmagan, nenolim tashlanmagan mana. Avtomashinamiz yurgan yo'lini ko'rsatamiz 271 km. Toshning orqasini ham to'chib yoring. Mana bu avtomashinamiz to'liq ko'rinishi azizlar. Mana servisni knishkalari, hamma narsasi turibdi kalpak. Mana kalpaklar o'ziga zapaskalar ham tushmagan. Dankrat balon kulishlarimiz. Hammasi o'ziga. Sizlarga u yoqdan ham bir ko'rsatib o'taman. Bozorga mashina tiqilib ketgan ko'p. Mana qarang, 21 yurgan 271 km ekan. Pulni nech pul deyapsiz? O'sha 11 10000 mi? 11 yarim mi? Ha, 11 yarim kelishiladi. 11 lar bitadimi? 11 yarim normal. Normal. Ha, arzon qilmaysizmi? O'zi chiqmaydi. 11 dan 11 yarimdan tushirib bering aka. 11 300. Aha, 11 300 ha. Telefon nomeringizni ayting. 47 91. 91 47. 13 mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar kimga ma'qul bo'lsa. Viku variant barter qanday? Naqdga. Mana aziz obunachilar kimga ma'qul bo'lsa. Mana aziz obunachilar Cobalt'dan so'rab o'tamiz. Oq rangdagi Cobalt. Avtomashinamiz. Metani bor, konditsioner, ABS'lar bor, motor holatlari ajoyib. Diskalar yevro, benzinlar holati 50%. Aka, keling bera. Eshiklarimiz knopka chuqurlar kigizilgan, nilon tashlanmagan. Yurgan yo'li mana 49 mingta. Akadan ruxsatini oldik aka. Reklama qilamiz. Orqani ochib yuboring bitta. Orqani ochib yuboring bitta. Cobalt avtomashinamiz. Metan gaz balon. Zapas gaz tushganmi to'g'ri? Yo'q, tushmaganmi? Zapas gaz tushmagan, dam kirat balon qilish. Ikki xonalari ham ajoyib. Yoping to'g'ri. Mana to'liq ko'rinish. To'g'ilar qayrin ham yo'q. Yili nechi buni? 19 yurgan nechta? 49 mingta. Yurgani 49 mingda. Pulni nech pul deyapsiz? 9,5 so'm. 9,5 so'rayapsiz, kelishiladi. 9 lar bitadimi ishimiz? Naqd pul bo'lsa 9 larga bitadi deyaptilar akamiz. Xo'sh, kraskasi yo'q ha? Kraskasi yo'q. Viku variant barteri qanday? Bo'ladi ha. Telefon nomeringizni ayting. 90lik. 115 72 o'yin. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar. Kimga ma'qul bo'lsa. Cobalt avtomashinamiz qora rangdagi. Mana zo'rlashasizlar shampan svetdagi Cobalt'dan ko'rsatib o'tamiz. Cobalt avtomashinamiz konditsioner, mana motor holatlari, ABS yo'qgan. Konditsioneri bor ekan avtomashinamiz. Pozitsiyasi 1 mi? 2 euro. 2 euro. Diskalar yevro, rezinalar holati chachagan. Chachagan.
eşikle knopka çıxolga çıxolga kigizilgan nə olum təşləməgan rezinə təşləb qoyulgan yurgan 217 min tam 212 min tam görəmiz mana yurgan yol 212 min tam Captiva richakla qoyulgan aga şunu orqasını toçıb varaylıq Aka bu Toshkent nomer akan problem bo'lmaydimi? Shu yerdan bitadimi? Problem emas, to'plasangiz Zapaskamiz tushgan, lekin kam tushgan ekan, zobunachilar. Kraskalar qayerlarga? Kraskasi pastda yo'q, oldiga bittagina petno chasi bor. Ha, oldiga bitta petno bu tamom, boshqa joyga yo'q, ha. Balonlar charchagan ekan. To'rtta yangi balon turibdi, qo'shib beriladi. Ha, to'rtta balon qo'shib beriladi podarkasiga. Ha, podarkasiga to'rtta balon beriladi. 15 ming qo'shib beriladi podarkasiga debdilar. Ha, yurgan 212 ming degan, pulini necha pul deyapsiz? 7 ming deymiz kelishamiz. 7 ming deysiz kelishlar, ha? Ha, 6.5 lar bitadimi? Olti yarımlarga bitadi deyaptilar akamiz. Telefon nomeringiz ayting aka. 93 80 080 70 92 70 92 mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar. Kimga ma'qul bo'lsa Cobalt avtomashinamiz. Viko variant barter qana aka? Yo'q. Naqdga. Mana izo bilan ishlasiz sizlarga o'zbekim rangdagi Cobalt'dan ko'rsatib aytamiz. Avtomashinamiz konditsioneri bu. Motor holatlari mana zo'r. Abislar bor. Motor qo'llatlarni sizlarga bir kunay ko'rsatamiz. Paysasi necha aka? 2 ming. 2 aka. Paysasi 2. Diskalar yevro rezina la holati. Yaqin kelgan. Eshiklarimiz knopkada. Yaxshi chiqoladan kiygizilgan. Mana. Yurgan yo'li 104 000 ta. YouTube. Assalomu alaykum. To'g'ri ochib berasizmi bitta? Bagajmi? Ha. Bagaj. Dam kirat balon kich, havasi bor. Aka konditsionerlargacha ishlaydi. Ha, ha. Konditsionerlargacha ishlaydi debdilar akamiz. Kraskasi bormi shu yoqda? Ha, shira, ikkita eshikka. Passajir taraf, ikkita eshikda kraskasi bor, qirilgan uchun dedilar. Haka yili 14, yurgani 100. Bir kuruk bo'ldi-da. Bir kuruk. Ha, puli nech pul deysiz? 7200 so'raymiz. 7200 kami bor. Kami bor. Kelishtiramiz-a. Ha. Benzinda. 14. Baravarlar bitadimi? Bitadi. Ha, Viko variant barter qana? Naqdmi? Telefon nomeringiz ayting. 94lik. 94lik. 244. 244. 2277. 2277 mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar. Kimga ma'qul bo'lsa mana o'zbekim rangdagi Cobalt avtomashinasi. Mana izobrachilar sizlarga metallik svetdagi Cobalt'dan ko'rsatib o'tamiz. 4-chi pozitsiya avtomat avtomashinamiz. Konditsioner, ekonomayzer, metan, ABS-lari bor. Avtomashinamizni motor holatlari ham yomon emas. Ajoyib holatda. Radnoy sakalari rezinalar holati 50%. Aga muzga o'chiring. O'chirib qo'ying muzga izdimi? Biz aga muzga bo'lmaydi-da. Eshiklar knopka chiqol kiygizilmagan, mana korobkamiz avtomat. Orqani ochib yurasizmi bir bagajni? Metallik svetdagi Cobalt avtomashinamiz aziz obunachilar. Buxoro avtomobil bozoridan. Metanimiz. Zapaskalarimiz. Zapaska tushgan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yil nachimi? Aka qanday? Kraska sponradno ekan. Yili 2014, ha? 2014. Yurgani 90 ming ta ekan. Pulini 7800 deyaptilar. 7800 deyaptilar o'zi yana. Aka Necha kelishtiramiz? Axir beradi 708 so'rami, beradi 7600. 7600 da undan bir so'm o'tilmaydi. Ha, 7400 degan bo'lmaydi. Viko variant barter qanday?
Matiska? Barter Matiska deb aytamiz. Telefon nomeringiz ayting. 590-87. 90-87. 87-87mi? Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasiz, kimga ma'qul bo'lsa. Mana aziz obunachilar, sizlarga Mokras Polsvetdagi Cobalt'dan ko'rsatib o'tamiz. Mokras Polsvetdagi Cobalt avtomashinamiz, kondisioner bor. 4-chi pokoleniya propan bor ekan, ekonomayzer, abeyslar bor. Avtomashinamiz motor holatlari ham yomon emas, ajoyib holatda. Paytsasi 2 ming aka? 4 euro. 4 euro mi? Sagadiska sezon radnoy rezinla holati yangi ekan. Shunga bo'lgan ekan eshiklar. Kinopkada chuqurlar kiygizilgan, mana korobka avtomat, audio sistemalari zo'ridan. 133 mingta yurgan yo'l. Orqa bagajni ham ochib yorasizmi? Shu yerdan ochiladimi? To'liq ko'rinishi Cobalt'imiz Mers stopla qo'yilgan. Bagaj xonalari. Kraskas xona ekan buni. Shopper tarafmi, passajer tarafmi? Yurgan 133 mingda ekan, yili 15 dedingizmi? 15. Pul 8,5 deyapsiz. 8,5 bitadimi? Bitadi. Telefon nomeringiz ayting. Telefon nomeringiz ayting. 99lik 709 57 76 mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa Cobalt avtomashinamiz. Mana aziz do'stlar, sizlarga oq rangdagi Cobalt'dan ko'rsatib o'tamiz. 2-chi pozitsiya bu. Pozitsiyasi 2. Pozitsiyasi 2 kondisioner. Mana motor holatlari, abesi bor ekan avtomashinamizda, mana. Diskalar Euro rezinal holati yangi. Eshiklarimiz kinopkada, chuqur kiygizilmagan, nilolim tashlanmagan mana. Yurgan yo'li 4775 km. Aga borqa ochib yorasizmi bitta? Aziz obunachilar, to'liq ko'rinishini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Zapaskalari tushmagan avtomashinamiz mana. Diskalari. Yil nechi bunaqa? 2020 yurgani 4000 ta ekanda. Kraska yo'q baribir. Puli nechta pul deyapsiz uni? 10.5. 10.5 kelishamiz. Viku variant barterlari qana? Naqd puli. Telefon nomeringiz ayting. 93lik 686 4-5. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa Cobalt avtomashinamiz. Mana aziz do'stlar, sizlarga Ravon brenddagi Choco Sweet'dagi Cobalt avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Cobalt avtomashinamiz. Motor holatlari ajoyib holatda, abeslari bor. Kondisioner bor, ekonomayzer bor. Mana. Ravon brendida. Diskala Euro rezinal holati. O'rtacha. Avtomashinamiz 2 euro dedilar ka tog'imiz, mana eshiklar ikkita oldin kinopkada chuqurlar kiygizilgan, mana. Ninolim tashlangan, rezinani tashlab qo'yilgan. Avtomashinani ko'rinishini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Avtomashinamiz benzinda, aziz obunachilar. E'tibor beramiz, benzinda. Zapaskalarimiz tushmagan. Tam krat balon kulishlarimiz joyiga turibdi.
Tağı yile ön tağı kızırız mı? 20. Yürgen ne işte? 13.000'de. Kraska yok. Yok. Pulu neç pul diyorsunuz? Pulu neç pul diyorsunuz? 10.800. 10.800. 10.500'le bitedi mi? Vicky variant barter kana. Vicky variant barter. Nakka. Telefon numarı zaten. 91'lik. 407. 77. 03. Bana şu telefon numarlarına telefon kılarsınlar. Kimge makul besek. Kobalt avtomaşinası. Çoko Sovet'teki. Bana şu telefon numarlarına Kobalt'tan kursatıp ötemiz. Ukrayna'daki Kobalt avtomaşinamız. Ekana kanser bor. Ekonomizer bor. Üçüncü pakalini metan. ABS'ler bor. Bana avtomaşinamız. Diskalar. Bana özünün radyo diskaları. Rezimle holatıyam. Yomonamaz. Jan arkana uçun. Oldular ikki eshik knopka, chixol kiygizilgan. Yaxshisidan men olim tashlangan mana. 29 ming yurgan yo'l avtomashinasi. Mana. Avtomashinamizni ko'rinishi. Avtomashina egalaridan dehqonlar. Zapaskasi tushgan ekan 1-2 marta. Mana to'liq ko'rinishi avtomashinani. Kraskasi qayerda bor to'g'rimi? Ha, eshikka. Shu eshikmi? Ha. Shu oldin shu passager taraf bo'ldi eshigiga. Ha. Udarmi? Yo'q. Udar yo'q. Ha. Pulni necha pul deyapsiz? 8.5 kam bor. 8.5 ming kam bor, ha? Ha. 7900 lar bitadimi? Bitishi. 7900 laga 7800 laga bitadi deyapti to'g'imiz. Xo'sh. Yurgan 29 ming tega. Siz olib sotar emas dehqon. Yo'q, yo'q. Qayerda mashina? Kogon. Kogon mashina. Telefon nomeringiz ayting. 93. 470. 2453. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. 8 laga bitadi. Aha. 8 laga bitadi. Ha, telefon qilishsin, telefon nomeriga savdolashasizlar. Mana aziz obunachilar, Oqrangdagi Kobaltdan ko'rsatib o'tamiz sizlarga, e'tiborlaringizga. Buxoro avtomobil bozoridan. Mana konditsioner bor ekan avtomashinadan, ABS bor ekan, 3-chi pokoleniya metan. Motor xonalari ham mana o'rtacha. Diskala yero, rezinala holati. Ajoyib. Eshiklar shunga bo'lmagan. Knopka da eshiklarimiz yurgan yo'l. 104 ming tama aka. Rustemni chixol kiygizilgan, nin olim bor. Ochiqmi? Mana avtomashinamiz to'liq ko'rinish azizlar. Orqa bagajlarini ko'rib o'tamiz sizlar bilan. Metan gaz balon, zapaskalarimiz tushgan, lekin kam tushgan. Yangiday turibdi, damkrat, balon kluch, orqalar ham shunga bo'lgan ekan. Yili buni uchun yurgan 104 mingda. Kraskasi qayerlarga? Kraska yo'qmi? Ha. Pulni necha pul deyapsiz endi buni? 7.5 ha. 7.5 bitadimi aka? Qana kelsin. Viku variant barter qana? Naqdgan. Telefon nomeringiz ayting. 91lik. 247. 92 94. 92 94. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa Kobalt avtomashinamiz.